Kunning eng muhim xabar va yangiliklarni Zamon.uz sayti sizga taqdim etadi. Assalomu alaykum. Bugun kunning birinchi yarmida ijtimoiy tarmoqlarda benzin narxi oshganligi haqida xabarlar tarqaldi. Kunning ikkinchi yarmida esa O'zbekneftgaz aksiyadorlik jamiyati bergan xabarlarga ko'ra, yurtimizda yoqilg'i narxi oshgani yo'q. AQSh politsiyasi Chicago'da Mustaqillik kuni munosabati bilan tashkil etilgan paradda ommaviy otishma sodir etishda gumonlangan shaxs qo'lga olindi. Ma'lumotlarga ko'ra, u 22 yoshli Robert Krima ismli erkak bo'lib, otishma sabablari o'rganilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Jizzaxda maktab o'quvchilari hijobli qizni samosud qilganliklari aks etgan video lavha tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan Jizzax viloyati ichki ishlar bo'limi surishtiruv tergov ishlarini olib bormoqda. Hindiston shimoli-sharqidagi temiryo'l qurilishi maydonchasida ko'chki yuz berdi. Oqibatda 20 nafar inson halok bo'lgan, 70 nafardan ziyod odamlar bedarak yo'qolganligi xabar qilinmoqda. Voqea joyida qidiruv-qutqaruv ishlari olib borilmoqda. Zamon bilan hamnafas bo'lishni istasangiz, Zamon.uz saytini kuzatib boring.